Assalomu alaykum hammaga. O'rtoqlik tuzumsizlar, mazani yaxshimi? 12 avtomobilni o'qib qolganmiz. Mashina 38 ming atrofida yurgan mashina gaz nastroykalariga kelganda gaz rasxodlari ozgina ko'p. Sheda yana bitta parametrlar bor. O'zini kompyuterda diagnostika qilib, o'sha parametrlarni ko'rib ketish tavsiya qilamiz. Gaz nastroyka qiladigan akalarga компьютерda o'zini parametrlarida кратковременная регулировка потока топлива, продолжительная регулировка потока топлива degan parametrlar bor. Ya'ni yo'nilg'ini regulировка qiladi. O'zi avtomobilimiz gazda turibdi. Gazda ishlab turgan holatiga yo'nilg'ini regulировкасы deyarli ideal holatda turibdi, muammosi yo'q. Lekin gazni diagnostika qilganimizda gaz kompyuterida masalan ikkita karta ko'rsatadi bizda, bittasi ko'k, bittasi zangor. Zangor karta, hop. Zangor karta gazniki, ko'k karta benzinniki hisoblanadi. Endi bu shu ikkitasi bir-biriga tekis mos ravishda bitta chiziq hosil qilish kerak. Shunda gaz nastroykasi to'g'ri qilingan hisoblanadi. Lekin bu yerda ko'rishimiz mumkinki, zangor, ya'ni gazni kartasi ko'k benzinli kartasiga nisbatan balandroq. Ko'pchilik gaz nastroyka qilganda shunga e'tibor beradi, buni qisib qo'yadi. Hozir gaz haqiqatda ko'p deydi, lekin qisadi. Bundan tashqari bu qisilgandan keyin bu yerda parametrlarda o'zgarish hosil bo'ladi. Bu mashinada hozir mana benzinda ham status bilan gazda turibdi. Benzinga olib ko'ramizda parametrlarimizni kuzatishda davom etamiz. Benzinga olganimizdagi уже кратковременная регулировка потока топлива o'zgarish ko'rsatadi. 7%, 6%, 12% qo'shilishga, ya'ni yo'nilg'i kam, kompyuter yo'nilg'ini ko'paytirishga harakat qiladi degani. Yo'nilg'i ko'payib ketdi mana. Tagidagi продолжительная регулировка потока топлива bu ham ko'tarilib boradi. Shu sabab, ya'ni benzinda yo'nilg'ini kamligini hisobiga gazda nastroyka qilinganda, nastroykasini ko'rilganda kartada gazni kartasi bo'la teparoq turishi, ya'ni benzinli kartasiga nisbatan balandroq qolish kuzatiladi. Bu mashinaning benzinli injektorlari tozalangandan keyin shu kartalar bir-biriga safpatachi qiladi, ya'ni tekis bo'ladi. Bundan tashqari, ya'ni gazni nastroyka qilib ozgina qissa bo'ladi. Sabab davleniya 154 turibdi, 155. Proponda ko'proq 120, 115, 120 atrofida turgani foydaliroq, chem undan balandroq bo'lgandan ko'ra. Chunki 120, 115 davleniya mashinani yurishiga unchalik ta'sir qilmaydi, o'zgartirish kiritmaydi. O'sha mana benzindagi holatda 10% ga yo'nilg'i kam degani. Ozgina injektorlarni gazda ko'proq yurishi mashinaning injektorlarining kirlanishiga sabab bo'ladi. Benzinni ham yurib turishni tavsiya qilgan bo'lardik. E'tibor uchun rahmat. Foydali, manfaatli video bo'lgan bo'lsa, obuna bo'lishni unutmang, do'stlaringizga yuborib qo'ying.